Assalomu alaykum do'stlar, Sof Aviatravel aviakassasi o'z xizmatlarini taklif etadi. Siz bizning aviakassada O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston yo'nalishlari bo'yicha eng arzon narxlarda aviachiptalarni xarid qilishingiz mumkin. Hattoki Sof Aviatravelda kirdi-chiqdi xizmatlari ham mavjud. Diqqat, 18 dekabrda butun O'zbekiston bo'ylab kuchli tuman tushishi kutilmoqda. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. 18 dekabrda butun O'zbekiston bo'ylab kuchli tuman tushishi kutilmoqda. Qoraqalpog'iston va Xorazmda yomg'ir va qor yog'ishi mumkin. Shimolda havo harorati kechasi 10 daraja sovuq, kunduzi 5 daraja iliq bo'ladi. Boshqa hududlarda kechasi 2 daraja sovuq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi.